Mana shu o'rtoqlar sizlar yaxshi ko'rib, sizlar sevib kuzatgan Orzuni bolaligi o'tgan uy ko'rishingiz mumkin. Orzuni hali juda ham ko'p orzu maqsadlar bor edi. Bu narsalarni faqat atrofida, yaqinida yurgan odamlar bilamiz. Nima demoqchiman? Xudo xolasa agar sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar, mana shu Orzuni uyini birgalikda buzib, nima kamko'sti bo'ladigan bo'lsa, qo'ldan kelguncha yordam qilib birgalikda qilamiz. Faqat sizlar qo'llab-quvvatlab podishka qilib tursanglar bo'ldi. Hozir ukasini kartasini ozgina oilaviy sharoit og'irligini ko'rib turibsizlar. Sharoit og'irligi uchun karta qo'yuvdi. Karta ham bloklanibdi bank tomonidan. Ichidagi pulni na yechib bo'ladi, na birovga o'tkazib bo'ladi. Xullas hech nimani iloji bo'lmayapti. Agar qo'ldan kelguncha imkoniyati bo'ladiganlar bo'lsa, yordam bermoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol pastda nomer qoldirib qo'yaman, bizga aloqaga chiqsanglar. Birgalikda hamma masalalarni yechamiz. Keyin yana bitta narsani iltimos so'ragan bo'lardim. Orzuni kimdadir oldi berdi, ya'ni qarz bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'zimga murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa yaqin fursatlarda hammasini hal qilib, o'sha qarz bo'ladigan bo'lsa, qarzlarni uzib, qo'limizdan kelguncha yordam beramiz. O'zlaringiz ehtiyot qilingizlar, yo'llaringizda ehtiyot bo'lingizlar. Keyin ko'pchilik so'ragan, nima uchun bunday bo'ldi degan. Ayrim sabablarga binoan avtohalokat tufayli mana shunaqa voqea